Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Mana, xudo xohlasa, seflarimiz tayyor bo'lyapti. Mana, akalar, ukalar, seflar kichkina bozorchilarimizga, mana seflar, akalar. Mana bozorchilarga, hali yosh millionerlarga. Bunisi kattaroqlari, undan katta размер lari ham bor. Bu hammom pechkalari, bachoylari. Mana, xudo xohlasa, tayyor. Bu Surxondaryoga заказ larimiz inshaalloh tayyor bo'lyapti. Mana o'choqlarimiz ham tayyor bo'lyapti. Mana o'choqlar. Kimga qanaqa o'choqlar kerak bo'lsa, bemalol ekranga nomerlarni qo'yib qo'yamiz. Qo'ng'iroq qilishinglar mumkin. Bunisi katta o'choqlarimiz. 250 litrli qozonga 4 лист dan bo'lgan. Mana hozir marhamatga ketyapti заказ imiz. Mana, akalar, mana aravalarimiz. Bu yer o'choq yupqaroqlari. Kular aka. Nima deysiz u подписчик larga, klientlarga? Ustalarimiz zo'r, xudoga. Mana заготовщик larimiz Javob. tayyor bo'layotgan размер lari. Xudo xohlasa, mana akamiz o'choq qilyapti. Mana Otabek akamiz har doimgidek. Nima deysiz, aka? Havolar yaxshi ilib qoldi endi. Sezon boshlandi. 30 tadan, 35 tadan beryapti bizga. Mana akamiz har kuni 30-35 ta o'choq qiladi. Bemalol ekranga nomerlar qo'yib qo'yamiz, telefon qilishinglar mumkin. Vodiy bo'ylab доставка miz бесплатный. Kimga arava o'choq kerak bo'lsa, bemalol qo'ng'iroq qilishinglar mumkin. Mana. Alisher aka, nima deysiz, bu nechilik qalinlikda bu o'choqlarimiz? Hammasi har xil. Bu o'choqlarimizga necha yil garantiyamiz bor? Shunda bor. Kamida 5 yil ishlatadi. Kamida mana 5 yil ishlatasizlar. O'choqni ham hali qarab netib ishlatish kerak. Kuli bilan qolmas kerak, основной. Kuli bilan suv tegsa, reaksiya kiritib, temirni tez chirishiga olib keladi, akalar. Konteyner лист lardan bo'lyapti. Arava, o'choq, seyf, pechka kerak bo'lsa, ekranga nomerlarimizni qoldirib qo'yamiz. Bemalol qo'ng'iroq qilishinglar mumkin.